xush siz. bugungi videom sizlarga juda qisqacha bo'ladi lekin juda zo'r samarali foydali va eng asosiysi juda oson video qilamiz bugun sizlar bilan ham biz tomondan rossiyada hamma joyda topadigan bitta ziravor orqali ozishni eng oson yo'li en... bugun sizlarga eng oson tabiiy usullar bilan qanday qilib ozamiz shuni ko'rsatib bermoqchiman bilasizlarki men ozish videosi qilayotgan paytlarimda hamma qiynanyapti hamma narsani topishni qanday qilib topamiz deb hozirgi bu videoda bugun men sizlarga qilib ko'rsatadigan e, ziravor hamma joyda bo'ladi hattoki osh ovqatlarimizga ham e, ishlatgan oddiy ziramiz bo'ladi oddiy ziradan bugun qanday qilib ozaman ikki xil ziravorimiz bor bittasi shuni maydalanmagan bo'ladi ziramiz ikkinchisi maydalangan zira bo'ladi bu hozirgi tayyorlaydigan ichimligimiz e, ikkalasidan bittasini qilasizlar bir kunda ikkiatasini ham aralashtirib bir biriga qilinmaydi qaysinisi sizlarga ma'qul kelsa shuni qilasizlar deb men ikki xil ko'rsatib bermoqchiman sizlarga bu uji tayyor bo'lgan ichimligimiz bo'ladi juda oson tayyorlash bizga bir qoshiq zira kerak bu zirani men 3 ta qoshiq qo'yganimni sababi videoda men qaysi qoshiq ishlatganim bilinmayapti kattami kichkinami yoki o'rtachami shunga e, sizlarga yana ham yaxshi tushuntirish uchun eng kichkina qoshiq o'rtancha qoshiq katta osh qoshiqi deb qo'ydim e, biz o'rtancha qoshiqda ishlatamiz o'rtancha qoshig'imizda bitta to'ldir ziramizni olamiz maydalanmagan zirani olamiz va ichiladigan toza suvga aralashtiramiz bu kiпяток suv emas toza e, ichiladigan lekin iliq suv sovuq sovuqsu xona haroratida turgan suv bo'ladi yaxshilab aralashtiramiz yaxshilab aralashtirganimizdan keyin qopqog'ini yopib bir kun kuttiramiz oqshomdan shunday e, qilib tayyorlab qo'ysak ertaman e, nahorgacha shunday turadi kopkogini yopib qo'yasizlar suvni ichida uyib turadi erta bilan kopkogini ochamiz va ichidagi zirasi bilan birga kichkina idishchaga qaynatish uchun olovda qaynatamiz va qaynatish uchun ichiga solib olamiz va buni 5 minut olovda e, pishiramiz qaynatamiz 5 minutda oshmaslik kerak 5 minut yetadi past olovda qaynatamiz olovga olib keldim olovda hozir yashilib 5 minut qaynashini kutib turamiz 5 minut qaynayotgan paytida men sizlarga bu zirani foydalaridan ozgina aytib o'tib bermoqchiman zirani bilasizlar oshqozon og'riq kasallar uchun ham ishlatiladi Oshqozon og'riganlar xuddi shunday qilib qaynatib iligandan keyin ichishi mumkin agar e, ko'p ovqat yeb qo'ygan bo'lsanglar shu ko'p ovqatda ham hazm qiladi shunga ham foyda beradi va bizga eng asosiysi bu ziravorni agar uyqusi kelmaganlar uxlomaganlar uyqusi qochganlar shular ham ishlatishi mumkin bo'ladi xuddi şunday qilib choy qilib qaynatib damlamasini qilib qaynatib ichgan paytlarda yaxshi uxlaysiz uxlamasdan oldin ham ichish mumkin bo'ladi bu zirada a b 2 b 12 ikki e, omega kalsiyum degan vitaminlar bo'ladi va protein bo'lgani uchun bizga juda ham foydali zira qonimizdagi bizni qonimizda zararli bizga zarar bergan e, evet. yog'lardan Ee, vücudumuzdan, tənimizden halos buluşumuzda yordam kıladı. Ve immunitetimizi hem kötüledi. 5 minut kaynattık, kaynatıp kegenimizden kegi. Ilışını kütmeyimiz. Çünkü süzemiz. Süzgenimizden kegi ilışını kütemiz. Hazır. Şuna kadar süzgeç yordamı da süz unaq tayyor sariq juda mazali bir suv chiqdi hidi ham shunaqa e, zo'r bo'ladi Me men yaxshi ko'raman zirani shunday oshlarda ishlatyatib shunday judayam e, yaxshi hidi keladi buni qanday qilib ichamiz bu ichimlikni biz erta bilan och qoringa ichamiz agar xohlaganlar bir bo'lakcha limon qo'shishi mumkin bo'ladi bu limonni qanday qilib qo'shamiz bilasizlar limonda hamma Prosta suunu şunday kalıp içige solup işletedi. Lekin ben her doyum bunu suunu e, yaşla şunday kılıp çıkarganımdan kegin bu koyan e, postunu şunday kılıp içige solaman. Çünkü postda da yani hem köp vitamin boladı. Postunu şunday kalıp solganımdan kegin. Az yine ılışını küteme ucu ılık bolup içerdiğin halat ya, içimiz mümkün boladı. Bu, bu içimlikni her daim erta bilan och qoringa nahorga ichiladi. Keyin 15 minutdan keyin 20 minutdan keyin ovqatlanishga, zavtrigingizni qilishga o'tishingiz mümkün boladı. Bu, bu birinci usulimiz. Bunu şu qilib içish mümkün boladı. Bu oldingi geldi, lekin bunu süzülmeyen prosto suv qanday qilib şunu shuni ko'rsatmoqchi bo'ldim. hozir ikkinchi usubimizga o'tamiz ikkinchi usubimizda bizga zirani maydalangani kerak bo'ladi zirani maydalanganini pishloq bilan e, tukchasi buni e, lor yoki cho'kalak ham bo'ladi shunaqa pishlog'ini uyimda o'zim ishlatgan pishloq завтракlarga bolalar bilan oilam bilan ishlatgan e, pishlogim bo'ladi erta man завтракqa yeymiz buni agar ko'rinib turgan bo'lsa yaqindan ichida qora sedana bor sedana bolalar uchun e, kichkina bolalarimiz uchun o'zimiz uchun hamma uchun barcha insonlar uchun juda foydali bo'ladi qora sedana lekin bu sedanani olayotib e, ko'g'irilmagan xom sedana olasiz xom sedana yana ham foydasi yaxshi bo'ladi ko'girilgan e, tavsiya qilmayman shunaqa sedalani aralashtirib qo'yganman men va erta bilan ochqoringa har doim zavtrakka ishlatamiz yeymiz e, bu pishloqqa endi lor cho'kalak agar turkiyada bo'lganda shuni e, atini agar so'ramoqchi bo'lsa lo'r cho'kalak ham deyiladi zirani kimyon deyiladi tukchasi bu e, butun kimyon maydalanmagan kimyon. bu e, maydalangan kimyon deb topishingiz mumkin bo'ladi Bu kimyondan hem zırhını meydanla yeniden bittik içine koştuk da ortadan cekette koştuk dürüptü en içine çay kaşığı da araştıramaz ve biz bu araşmamızı kaç ayımız ya o kattan oldun ya ki o kattan okat o kadar bilen Hala siz akatdan kegin yiyisiniz. Hala siz akatdan aldın. Hiç hem mümkün boladı. Şuna ki asan ve pratik e, nerseler bilen. Bugünkü videomu sizlerge köstet bir mahcup aldım. Sizlerge yok adı deyip ümit deme. Her daim şuna ki asan, pratik ve tabi üsullerden sizlere eldenip upakovanlı nerselerge e, ketip komiyeler deyip ümit kalaman. Çünkü upakovanlı nerseler bilen azış hiç kaçan fayda vermedi. Belki ozdiradi sizlarni lekin упакованный bo'lgani uchun uni ichida har xil dorilar har xil qanday desam bo'ladi ularni уже saqlash uchun har narsa qo'shilgani uchun ozdiradi balkim обязательно lekin ozdiryotib ham boshqa kasalliklarga duchor bo'lib qolmang deb sizlarga tavsiya qilaman har doim tabiiy usullar bilan ozishni tabiiy usullardan yo'linglarni ketishinlarni tilab qolaman hozircha hammanglar sog' salomat bo'linglar Yani yeni videolarda pratik ve tabi usullerde görüş gün geçe Allah kıyamet beliler.